Kadastr agentligi va Davlat kadastrlari palatasi Sirdaryo viloyati boshqarmasi mas'ul rahbarlari ishtirokida Yangiyer shahri hamda Mirzobod tumanlarida sayyor qabul tashkil etildi. Unda uy-joy kadastri bilan bog'liq aholini o'ylantirib kelayotgan ko'plab masalalar yechimiga e'tibor qaratildi. Sayyor qabullar aholi murojaatlarini o'rganishda eng maqbul jarayonligi bilan natijasini bermoqda. Bugun rahbarlarning mahallalarda bo'lishi, fuqarolar bilan yuzma-yuz muloqot o'tkazishi muammolarni o'z vaqtida hal etish imkonini beryapti. Barcha sohalarda bo'lgani kabi kadastr tizimida ham aholining murojaatlari bilan ishlash bo'yicha muntazam ravishda sayyor qabullar o'tkazib kelinmoqda. Kadastr agentligi va Davlat kadastrlar palatasi Sirdaryo viloyati boshqarmasi boshliqlarining navbatdagi qabuli Yangiyer shahri ham Mirzobod tumanidagi fuqarolar uchun tashkil etildi. Ushbu sayyor qabullar fuqarolarimizning o'z murojaatlari bilan keldi. Murojaatlarda juda ko'p fuqarolarimizning kadastr hujjatlari masalalari, yerga egalik qilish huquqlari hamda noqonuniy obyektlardan foydalanish holatlari, yer uchastkalarini o'z boshimchalik bilan egallab olish holatlari bo'yicha murojaatlar kelib tushdi. Ro'yxatlarni shakllantirish bo'yicha topshiriqlar berilib, fuqarolarimiz tomonidan berilgan barcha murojaatlari o'z vaqtida va ijobiy hal etildi. Jarayonda ishtirok etgan zamondoshlarimiz turmush tarzida uchrayotgan muammolar, uy-joy, mulkka egalik qilish masalalarida rahbarlarga murojaat etib, masalani hal etish bo'yicha ko'mak so'radi. Fuqarolar asosan kadastr masalasidagi muammolar bo'yicha murojaat qildi. Qabul davomida 80 nafar fuqaroning murojaatlari tinglandi. Murojaatlarning 37 tasi joyida hal etilgan bo'lsa, 30 tasi bo'yicha huquqiy tushunchalar berildi. Kadastr agentligi va Davlat kadastrlar palatasi Sirdaryo viloyati boshqarmasi tomonidan fuqaro murojaatlarini o'rganish borasidagi sayyor qabullar hududlar bo'ylab davom etmoqda.